بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألهمنا الصواب والحكمة وجنبنا الخطأ. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إمام شرم ملالي رضي الله عنه نور الإزاح كتاب لرنا ورغانشت دوام إتامز. 9-chi darsimizni boshlashdan oldin 8-chi darsimizni qisqacha qaytarib olamiz. 8-chi darsda g'uslni vojib qiluvchi narsalarni zikr qilib sanab o'tilgan edi. G'usl 7 narsaning biri bilan farz bo'ladi dedilar muallif. Qaror topgan joydan shahvat bilan qo'zg'algan manining jasadning tashqarisiga qo'shilishsiz chiqishi, tirik odamning ikki yo'ldan birida zakarning boshi, ya'niki miqdori xatna qilingan joydan g'oyib bo'lishligi, hayvon yoki o'limtaga qo'shilib mani tushishligi, uyqudan oldin zakari uyg'oq bo'lmagan kishi uyqudan keyin namlik yoki suyuqlik sezsa, mastlik yoki hushdan ketgandan so'ng namlik ko'rib uni mani deb o'ylasa, hayz sababli, nifos sababli va yuqorida aytilgan narsalarning biri islomdan, ya'ni bir kishining islomni qabul qilishidan oldin sodir bo'lishi bilan g'usl farz bo'ladi u kishiga ham. Va mayyitni yuvishlik farzi kifoya bo'ladi deb aytdik. Ana undan keyin g'usl vojib bo'lmaydigan narsalarni sanab o'tildi. 10 narsadan g'usl qilinmaydi. Mazi chiqishligi bilan, vadi chiqishligi bilan, namliksiz ihtilom bo'lish bilan, to'g'ri qavlga ko'ra qon ko'rmay tug'ishlik, lazzatni man qiluvchi mato bilan zakarni o'rab uni iloj qilishlik, klizma huquqna deyiladi, ikki yo'ldan biriga barmoq yoki unga o'xshash narsani kirgazishlik, jonivorga yoki o'likka inzol qilmay qo'shilish, bokira ayolga bokiraligi ketmagan holda inzolsiz yaqinlik qilish deb sanab o'tildi. G'uslni vojib qilishlik yoki g'usl vojib bo'lishlik sabablarini sanab o'tilgan amallarni, g'usl vojib bo'lsa unda halol ekan yoki g'usl vojib bo'lmaydigan bo'lsa harom amal ekan deb yoki buni aksini hukmi berilmaydi, balki shu ish halol yoki harom bo'lishidan qat'iy nazar sodir bo'lsa unda hukm nima bo'ladi degan savolga bu javob hisoblanadi. Ana endi keyingi darsimiz 9-chi dars. Faslun fi sunanil g'usli. Yusannu fil ihtisali 12 shay'an. Al-ibtida'u bit tasmiya wa niyyatu wa ghuslul yadayni ila ar-rusghayni wa ghuslu najasatin law kanat bi infiradiha wa ghuslu farjihi thumma yatawaddau كوضوه للصلاة فيثلث الغسل ويمسح الرأس ولكنه يؤخر غسل الرجلين إن كان يقف في محل يستمع فيه الماء ثم يفيض الماء على بدنه ثلاثا ولو انغمس في الماء الجاري أو ما في حكمه ومكث فقد أكمل السنة ويبتدئ في صب الماء برأسه ويغسل بعدها منكبه الأيمن ثم الأيسر وَيَدْلُكُ جَسَدَكُ جَسَدَهُ وَيُوَالِي غَسْلَهُ. G'uslning sunnatlari. G'uslda 12 narsa sunnatdir. Basmala bilan boshlashlik, ya'niki bismillahir rohmanir rohimni aytishlik. Niyat qilishlik poklikni. Qo'llarni bilakkacha yuvish, najosatni tahorat va g'usldan avval o'zini alohida yuvib tashlashlik. Farjini yuvish. Hozir najosatni yuvish deganimiz badaniga tekkan bo'lsa. Endi farzni o'zini alohida yuvishlik. So'ng namozni tahorati kabi tahorat qilishlik. 3 martadan yuvib, ya'ni har bir a'zoni boshga masx tortib, agar suv jamlanadigan joyda turgan bo'lsa, oyoqlarini yuvishni oxiriga qoldiradi. So'ng badaniga 3 marta suv quyadi. Agar oqar suv yoki uning hukmida bo'ladigan, ya'niki 10 arsindan miqdordan ko'p miqdordagi bo'lgan suvda cho'msa, ya'ni unga o'zi cho'kadigan darajada
sho'ng'isa va unda tahorat yoki g'usulning miqdoricha tursa sunnatni bajargan bo'ladi. Ya'niki ustiga 3 marotaba suv quygan amalni qilgan bo'ladi. Suvni quyishni boshidan boshlaydi. Avval boshga suv quyiladi, so'ng o'ng yelkadan quyiladi, so'ng chap yelkadan badanni yuvib suv quyadi. Badanni yuvishda ishqalashlik ham sunnat va yuvishni ketma-ket qilishlik. Ya'niki badanni to'liq yuvishlik ketma-ket holda bo'lishlik kerak. Faslun fi adab al-ihtisali va makruhatihi. Va adab al-ihtisali hiya adab al-wudu illa annahu la yastaqbilu al-qiblata li'annahu yakunu ghaliban ma'a kashf al-awra. Va kuriha fihi ma kuriha fi al-wudu. G'usulning odoblari va makruhlari. G'usulning odoblari tahoratning odoblari kabidir. Magaram g'oliban avrati ochiq holda bo'lganligi sababli qiblaga yuzlanmaydi g'usul qilayotgan holatda. Bunda tahoratda, ya'niki g'usulda tahoratda makruh deyilgan narsalar ham bunda ham makruh deyilgandir. Faslun fil ihtisali al masnunati wal manduba. Al ihtisalu al masnuna. يسن الاغتسال لأربعة أشياء صلاة الجمعة وصلاة العيدين وللإحرام وللحاج في عرفة بعد الزوال الاغتسال المندوبة ويندب الاغتسال في 16 شيئا لمن أسلم طاهرا ولمن بلغ بالسن ولمن أفاق من جنون وعند حجامة وغسل ميت وفي ليلة براءة وليلة القدر إذا رآها ولدخول مدينة سيدنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم وللوقوف بمزدلفة غداة يوم النحر وعند دخول مكة ولطواف الزيارة ولصلاة كسوف واستسقاء وفزع وظلمة وريح شديدة سنة ومندوب غسلار سنة غسلار ترتدر جمعة نمازك غسل قلشليك 2 hayit namozlariga g'usul qilishlik, ihrom kiyishdan oldin g'usul qilishlik, hoji kishiga zavoldan so'ng Arofatda g'usul qilishlik. Mandub g'usullar. 16 narsada g'usul qilishlik mandub. Pok holda islomni qabul qilgan kishiga, yoshi bilan balog'atga yetgan bolaga, ya'niki ixtilom bo'lishlik bilan balog'atga yetgan bolaga nima bo'ladi? G'usul qilishlik farz bo'ladi, chunki u ihtilom bo'ldi. Ana endi ihtilom bo'lmasa, yoshi o'sha ulamolarimiz belgilashgan yoshga yetsa, o'sha yoshi bilan balog'atga yetadi. U ihtilomsiz ham balog'atga yetdi deb hisoblanib, u mukallaf shaxs sifatida amallar qilishga buyuriladi. Ana shunday kishi nima bo'ladi? Sunnat g'usul qilib olishligi mandub bo'lar ekan. Jinnilikdan o'ziga kelganida, hijomadan so'ng, mayitni yuvgandan so'ng, baroat kechasida, qadr kechasida agar uni ko'rsa, ya'niki qadr kechasi alomatlarini ko'rsa. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning Madinalariga kirishga, Nahr kunining ertasiga Muzdalifada turish uchun, Makka ga kirishda, ziyorat tavofini qilishda, Kusuf namozini o'qishlikda istisqo namozini o'qishlikda, yomg'ir so'rab namoz o'qishda va qo'rquv namozlarini o'qishda, xavfda o'qiladigan namoz, qattiq zulmat tushsa va qattiq shamol bo'lganida g'usul qilishlik mandub amallar ekan. Shu bilan 9-darsimiz tugadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.